Avtotuning rahbari Ibrohim ayni damda tergovdaligi aytilmoqda. Sababi noqonuniy poyga uyushtirgani oqibatida bir kishi halok bo'lgan. Bu haqda Tuning House rahbari blogger Dilshod e'lon qildi. Xabaringiz bor, bir necha kun oldin Avtotuning o'z asoschisi vafot etgan edi va bu vafotiga aynan mana shu poygalar uyushtirilganligi sabab bo'lgan. Men ko'pchilik Ibrohim haqida so'radi. Ibrohim nimaga istoriyalar qo'ymayapti? Nimaga postlar qo'ymayapti deb savol berishdi. Holatdan xabaringiz bor. Ibrohim hozir tergovda, ya'ni qonun doirasida ish ko'rilyapti. Duo qilib qo'yasizlar, mushkullari oson bo'lsin. Doniyor ukamizni oxirati obod bo'lsin. Alloh taolo jannatlar bilan siylasin. Ota-onalariga, yaqinlariga Alloh sabr bersin. Endi baribir kichkim hech narsani atilabdan qilmaydi. Ya'ni mana shu narsa taqdirida peshanasida yozilgan ekan, shu narsa bo'ldi. Qadar, Allohning qadari. Alloh oson qilsin, duo qilib qo'yasizlar.